shaytonning askarlari 9 qism milliardlab insonlar smartfonlarga ega va bu telefonlarga bog'lanib qolish nima ekanini siz ham yaxshi bilsangiz kerak googlening sobiq xodimlaridan biri ta'kidlaganidek ularning bari shunchaki bir tasodif emas demak sizlar bizning bu vositalarga yana ham ko'proq vaqtimizni sarflashimizni xohlaysiz biznesini turli narsalarni reklama qilishning ustiga qurayotgan har qanday kompaniya uchun o'z mahsulotiga odamlarni qanchalik ko'p vaqt sarflashlari juda ham muhim o'z o'zidan ular xaridorlarning shu mahsulot uchun qancha vaqt sarflayotganlariga juda qiziqishadi chunki odamlar qancha ko'p vaqtini shu gadjetlarga sarflashsa ular ham shuncha ko'p pul ishlashadi buning uchun esa ular har qanday vositalar dasturlar orqali insonlarni o'ziga tortuvchi imkon qadar ularning ko'proq va ko'proq vaqtini oluvchi mexanizmlarni ana shu telefonlarga shunday joylashadiki natijada insonlar hatto uyqudan uyg'onganlarida ham bu mexanizmga qarab intilishlarini istashadi agar biz bu dasturlarning ishlab chiqilish mexanizmi va asosini o'rganadigan bo'lsak bunda sizni shu gadjet bilan imkon boricha ko'proq diqqatingizni hayolingizni vaqtingizni ola olsak xuddi sizga oz oz miqdordan dafamin yuborgandek bo'lamiz ya'ni huzur halovat dozasi yuborilgan kabi bo'ladi bu nima degani misol uchun facebookni ko'radigan bo'lsak siz joylagan rasm yoki postga kimdir layk bosadi yoki izoh yozib qoldiradi bu esa qandaydir bir zavq tuyg'usini uyg'otadi va sizni ham yanada faolroq bo'lishga undaydi ana shunda esa o'zaro aloqaning to'riga tushib qolganingizni sezmay ham qolasiz bu cheksiz davom etaveradi bu esa men kabi dasturchi yoki hakerlar o'ylab topadigan va ustida tinimsiz ishlaydigan loyihalarning asosiy urg'u beriladigan joyi hisoblanadi ha biz insonlar psixologiyasidagi eng nozik jihatlar bilan o'ynashgan holda bu loyihalarni ishlab chiqishga majburmiz men mark instagramda kevin uning xatarli tomonlari bo'lishini taxmin qilgan bo'lsak-da, baribir qo'l urishga majbur bo'ldik biz bu ishlar boshlanishidan avval bular insonlar uchun qandaydir yomon oqibatlarga olib borish xavfi borligini qalbimizning tub tubidan his qilgandik ammo biz xohlagan narsa bu emasdi hozirda ushbu vositalar ijtimoiy aloqalarni borgan sari yemirib bormoqda axir jamiyat nimadan tarkib topgan kelajakdagi liderlardan biri sifatida maslahat o'laroq sizga shuni aytgan bo'lar edimki bu narsalar siz o'ylayotganingizdan da jiddiyroq agar biz bir yirtqich hayvonni asta sekinlik bilan boqishda davom etsak oxir oqibat o'zimiz uning yemishiga aylanamiz ammo biz uni vaqtimiz bilan oziqlantirishdan kamaytirsak nazoratni qo'lga olishimizga umid bor insonlar bu vositalardan ya'ni bizni o'ziga qattiq bog'lab qo'yayotgan bu elektron vositalardan o'zlarini tiyishlari lozim oz Az ozdan ongimizga kiritilayotgan dafamin ya'ni qo'shtirnoqdagi huzur halovat dozasi ijtimoiy hayotimizga kattadan katta zararlar keltiryapti insoniy madaniy muloqot o'zaro iliq samimiy munosabatlar qani ular noto'g'ri yolg'on ma'lumotlar bu faqatgina amerika yoki rossiyada bo'layotgan bir holat emas balki bu global muammodir mening fikrimcha biz hozirda haqiqatdan ham eng yomon vaziyat bilan yuzlashib turibmiz bu insonlarning xulq atvorini o'zini tutishini tub tubidan yemiryapti menda bu muammoga nisbatan optimal bir yechim yo'q ammo mening tutgan yo'lim shuki bu vositalardan umuman foydalanayotganim yo'q bilasizmi yomon xulqli aktyorlar hozir keng miqdordagi auditoriyani boshqarishi mumkin ishlar juda yomon tomonga qarab ketmoqda biz hozir muammolarni o'zimiz quloch ochib kutib olyapmiz biz hayotimizni qandaydir soxta tuyg'ular qisqa vaqtga nafsimizni rohatlantiradigan bir asosga qurib qo'yayotgandekmiz bu soxta makonda bizlarni yurakchalar layklar izohlar bilan mukofotlashadi va biz buni haqiqat deya adashtiramiz aslida u yolg'on mashhurlikdan boshqa hech narsa emas bu juda qisqa vaqt davom etadi tan oling bular sizni ilgaridanda ko'ra yolg'izroq va yanada mahrumroq qoldirmoqda siz shunchaki buni anglamayapsiz ammo sizning fikrlaringiz programmalashtirilyapti agar siz nimagadir mukkasidan ketsangiz hayotingiz va xayolingiz o'sha narsaga qaratilgan bo'ladi shu yo'sinda sizning dushmaningiz e'tiboringizni jamlagan bu narsa orqali sizni osongina nazorat qila oladi bu ijtimoiy vositalar orqali sizni nazorat qilishlari uchun ularga sizning rasmlaringiz yoki shaxsiy ma'lumotlaringiz kerak emas balki ularning o'zi turli xil xulqingizga ta'sir etadigan aqidangizni buzadigan ma'lumotlar videolar joylab ham sizning hayotingizni qimmatli vaqtingizni va yana bir qancha qadrli ne'matlaringizni o'g'irlashlari mumkin va shu ishni ular hozir sizda amalga oshirishyapti ular sizning aqliy salohiyatingizni qandaydir foydasiz narsalarga sarflab qo'yishingiz fikrlashdan tafakkur qilishdan to'xtashingiz va buning natijasida boshqa muhim ishlardan yiroqlashib borishingiz hamda buning o'rniga keraksiz narsalar bilan band bo'lib qolishingiz orqali ular sizni o'zlari ishlab chiqqan bir tizimning quliga aylantirishyapti ha mana shu tarmoqlar ana shu tizimlar orqali shayton sizning qimmatli vaqtingizdan mahrum etmoqda siz bu tizimning to'riga tuzog'iga tushsangiz oxiri tugamaydigan bir safsata kitobini varoqlayverasiz varoqlayverasiz go'yoki siz butun dunyo bilan aloqa qilayotgandek bo'lasiz o'zingizni barcha narsadan xabardordek his qilasiz ammo aslida siz mutlaqo yolg'izlikda bir zulmat ichida bo'lasiz aynan shu yo'sinda ular jamiyatlarni bo'lib yuborishadi ulardagi insoniy hamjihatlik jamoaviylikni sindirishadi va bir qancha millatlar ustidan nazoratni qo'lga kiritishadi nabiy akram sollallohu alayhi vasallam qiyomat kunida banda to'rt narsadan so'ralmagunicha uning qadami joyidan jilmaydi deganlar ulardan biri bilasizmi nima umrini nimaga sarf etgani internet yoki ijtimoiy tarmoqda besh minglab obunachim bor deya maqtanadigan faxr tuyadigan insonlar yolg'on domiga tushib qolyapsizlar to'qqiz soatlab internetda o'tirganidan so'ng u insondan so'raylik oilang uchun ota onang yaqinlaring bolalaring uchun qo'shning uchun ummat uchun nima foydali ish qilding deya so'ralsa bilasizmi nima deb javob beradi men facebookka post joyladim va ikki like, yuz layk like to'pladim deydi va xuddiki muhim bir ahamiyatga ega ishni qilgandek qaddini tik tutib yuradi Давамы бар, инша